Somsa tayyorlash bo'yicha o'z imzosiga ega bo'lgan chitir-chitirga keldik. Bitta mazali somsalardan tashqari har xil kaboblar, tushlik vaqtida to'y oshi, yarim tayyor mahsulotlarning juda ham ko'p turi, shirinliklar va mavsumiy taomlar go'ja, akroshka, muzdikini tabiiy sharbatlar ham bor ekan. Joy fayzli, mehmonlarni eski qadrdonni kutib olishar ekan. O'tirishga hovlida, undan tashqari ichkarida 3 ta zalligi bor ekan. Ochiq havo vodiysiga joylashib, taomlarni tatib ko'rishni boshladim. Ismi jismiga mos bo'lgan somsalar. Bay, buni qarsilashga odam mazza qilaveradi-ya. Xamirlari ajoyib, ichi ham to'lagina. Souslar bilan berishar ekan. Keyin akroshka va go'ja. To'g'risi, rosa sog'inimman shakil mazza qilib yeb oldim. Undan tashqari o'zi ham rosa ishligan. Masalliqlari bagir, mehr bilan tayyorlanganligidan darak beryapti. Bir pasti go'ja akroshkalarni mavsum kelib qopti. Mana bunaqa tabiiy sharbatlardan ketadi-yu. Navbat kabobga. Go'shti yumshoq bo'lib pishibdi. Suvlikkina. Yesangiz mazza qilar ekansiz. Nobodagi bu joy umumiy 17 ta filial bor. Ish vaqti 7:00 dan tungi 12 gacha. Albatta bu joyga kelib ko'ring. Aytgancha, bu videoni o'rtalaringizga yuborib qo'yish